perforator, gaykavyor ve şurpavyor. Torkli instrument bitti çamadonda. Narxi 150 dolardan edi, esinglarda bo'lsa. İkita batarekasi bilan bo'tdi, yana ikita batareka qo'shilyapti. To'rtta batareka, to'rxli instrument. Narxi 150 dollar, sifatiga e'tibor beringlar. Perforatorini addan agar oladigan bo'lsanglar, bozorlarda 5 pul. Fikringlarni kommentda yozib ketsanglar ham bo'ladi. Menga yoqqani, mana bolgarkasi, mana. Uch xil oborotda ishlaydi. Batareykasini donasi do'konimizda 30 dollar turadi. O'shanga qarab hisoblab chiqsanglar ham bo'ladi. Arzimagan summa, sifat lekin zo'r. Qo'lga juda ham udobni, g'ishga o'xshab turmayapti, qaranglar mana. Ikki knopka tepada emas-da, mana bu tarafda emas, mana bu tarafda. Bir qo'llab ham ishlash imkoniyatini beradi degan. Masalan, shu yerda shurpa yo'rti. 500 ni batareykani kattaligiga e'tibor beringlar. Ichida yonkislari 10 ta dona joylashtirilgan. Yaka yurtta ham e'tibor beringlar. Bu yerda shurpa yurti ham qilib ishlatsanglar bo'ladi. Ya'ni nasadka funksiyasi ham bor, mana. Yengil mashinalarni hamma gaykalarni yechib qotirish imkoniyatida bo'ladi mana sizlarga. Xullas, sizlarga 2 xil variant beraman. 3-vatno 125 dollar, 4-vatno 4 ta batareyka bilan 150 dollar. Qaysi birini olgan bo'lardingiz? Pastda kommentda qoldiringlar fikringlarni. Sog' bo'linglar.